İsmingiz, yoshingiz, nima bezovta qiladi? Assalomu alaykum hammaga. Men oliy toifa onkolog shifokorman. 54 yoshdaman. Ismim Omongali, familiyam Polvonov. Men bu hozirda Sevara Team komandasi a'zosiman. Ustozlarim Jo'rabek Usmonova hamda Xulkani Matova. Noyabr oyida men a'zo bo'ldim. Mahsulotni oldim. Men shunaqa xarakterim bor. Kimki menga biron narsa tavsiya qilsa, endi doktorman. Dori tavsiya qiladi, olib qoldiradigan, umidni ko'taradigan. Birinchi o'rinda sinab ko'raman. Keyin kasallarga tavsiya qilaman. Shuning uchun men aytdim, Sevaraga menga taklif qilganda oldin men hozir olay mahsulotni ichib ko'ray. Chunki menda artroz, artrit bor edi. Keyin besim bor edi, ikkinchi, uchinchi darajaga chiqa olmasdim. Bo'ldi doktor dedi, olib beraman, olasiz, iste'mol qiling, keyin ko'ramiz dedi. Oldim, 5 ta natijani aytamaslar. Birinchi navbatda asabim chatoq edi. Eshigim oldida kasallar janjallashadi, chiqib hammasi bilan jim bo'linglar, o'tiringlar, janjallashadi. To'g'risi. Hammangiz qabul qilaman, kuniga 2 ta kasal qabul qilaman. Janjallashadi, keyin qarasam asab birinchi navbatda asabim tinchlandi. Voy, shunaqa asab uchun urushmaydimi, janjallashmaydi, o'tiraveraman. Kasallar kelaveradi, qabul qilaveraman. Ikkinchisi uyqum normallashdi. Uxlay olmasdim, kechalar turib ketadi. Uxlayman, ham ertasi kuni bo'dib turaman. Soat 6 turaman, 7 o'sha chiqib ketaman. Uchinchisi bo'g'imlaridagi og'riqlar ketdi. Chap tizza bo'g'imim o'sha obedga qarab og'riqqa chidab bo'lmasdi. Qo'l oyoqlarimdagi hamma bo'g'imlardagi og'riqlar ketdi. Kompyuter bir shprisni oldingizdan muayna qo'yib qo'ydingiz bo'g'imlarga. To'rtinchisi bu ovqat hazm qilish sistemam normallashdi. Har ozgina ovqat yesam qonim shishib ketadi. Ichib boshlagandan keyin ovqat o'z-o'zidan hazm bo'lib, obedni talab qiladi. Obeddan keyin uyga borsam, o'zini talab qiladigan bo'ldi. Beshinchisi o'zim yengil bo'ldi. 3-4 darajaga bemalol chiqib ketadigan bo'ldim. Ofisga borganda ham seminaga 6-darajaga chiqib o'zim tushdim. Liftga qarasam odam juda ham ko'p. Men aytdim, bu zo'r ekan, faqat bitta yomon tomoni bor ekan mahsulotning. Sochim, tirnog'im, soqolim tez o'sadigan bo'ldi. Oyda bir marta sochimni oldiradim, 15 kilo sochim oldi. To'g'risi. Tirnoqlarim qarayman, 2 haftada, 3 haftada oldiradim hozir. 1,5-2 haftada tirnoqlarim o'zi tezda oladigan bo'ldi. Soqol, chehrasi soqolarim oldi, 3 kunda bir olaman. Ana shu yaxshi effekt sezdim. 10 kunda, 15 kunda. Mahsulotni sezgandan keyin ayolim ginekolog ayolimni bu yerda 3 ta darajasi bor edi, patarik kasal bilan kasallangan. Ana shu mochov kislota juda ham baland chiqadi, doktorlar biladi buni. Oldinda ayolimga ham berdim. Ayolimni ham azob qildi. 15 kunda beldagi grija ketdi. 15 kunda men hayron qoldim. Ishdan kelardi, kelinlar yoki jiyanlar bizada turadi, o'qiydi. Toshkentda oyog'ini bosib o'tirardi. 2 haftada oyoqdagi og'riqlar ketdi. 3 hafta ishgandan keyin beldagi og'riq ketdi. Bo'g'inadagi og'riqlar ketdi. Qarang, endi hozir o'sha ayolimga omega super omegani ham nima qildim. Olyapman. Kelasi hafta super omega keladi. Uni ham beraman, ozgina stenokardiyasi bor. Uni ham davolab qo'yaman. Shuning uchun o'ylab o'tirmanglar. Agar mahsulotga a'zo bo'laman deganlar, sizlarda shans bor. Birinchi navbatda buni sog'lom ichish kerak, baraka topkurlar. Kasal emas. Ikkinchi navbatda kasal ichish kerak. Kasal ichish kerak nima uchun? Sog'lom bo'lish uchun. Sog'lom odamlar kasal bo'lmasligi kasal bo'lmasligi uchun ichish kerak. Men sizlarga shuni tavsiya qilaman.